Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Andijon IB hafta ichida ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Bugungi ko'rsatuvimizda ham Andijon viloyati ichki ishlar organlari tomonidan o'tgan bir hafta davomida amalga oshirilayotgan ishlar, jinoyat va hodisalarning batafsil tafsilotlari bilan yaqindan tanishasiz. Ko'rsatuvning bugungi sonida Andijon viloyati ichki ishlar organlari tomonidan jamoat joylarida tunu kun kuchaytirilgan tartibda xizmat olib borilmoqda. Andijon shahridagi 4-son kasb-hunar maktabida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'cha tekish aksiyasi tashkil etildi. Andijon viloyati ichki ishlar organlarining yosh xodimlari o'rtasida sportning shaxmat turi bo'yicha musobaqa o'tkazildi. Tezkor boshqaruv markazi navbatchilik qismi va uning quyi tizimlarida xizmat olib borayotgan xodimlar uchun navbatdagi o'quv mashg'uloti tashkil etildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi bo'lib o'tdi. Yo'l qoidalarini buzish oqibatida yo'lning qarama-qarshi yo'nalishida harakatlangan Cobalt Damas bilan to'qnashdi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi ogohlantiradi. Hurmatli fuqarolar, yangi firibgarlik turidan ogoh bo'ling. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan shaxslarning topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Andijon viloyatida jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlash maqsadida ichki ishlar organlari tomonidan savdo majmualari, ko'ngilochar maskanlar, bozorlar va boshqa jamoat joylarida tunu kun kuchaytirilgan tartibda xizmat olib borilmoqda. Dastlabki lahamizda ayni shu jarayonlar haqida so'z boradi. Dunyo miqyosida jamoat xavfsizligiga yangi tahdid va xatarlar ortib borayotgan bugungi sharoitda jamoat tartibini saqlash va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashda huquqni muhofaza qilish idoralaridan katta mas'uliyat talab etiladi. Yurtimizda osoyishtalik hukm sursa-da, ehtiyot choralarini ko'rib qo'yish yurtdoshlarimiz tinchligi uchun foyda. Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan savdo, yirik xizmat ko'rsatish obyektlari, ko'ngilochar majmualar, bozorlar, aholi gavjum joylarda jamoat tartibini saqlash ishlari tashkil etilmoqda. Mana shunday aholi gavjum hududlar, ya'ni savdo komplekslari, qolaversa bog' va xiyobonlarda ichki ishlar xodimlari tomonidan nazorat ishlari olib borilayotganiga guvoh bo'lyapmiz. Bu o'z navbatida turli xil ko'ngilsizliklarning va hozir mana ko'rib turibmiz, dunyoda notinch vaziyatlar yuzaga kelyapti. Mana shunday holatlarda ichki xavfsizligimizni ta'minlashda muhim tadbir deb hisoblayman. Bizni umuman aholini tinchligini o'ylab qilinayotgan bir maqsad deb bilaman va bunday nazoratlar bardavom bo'lishini istab qolamiz. Bugungi global murakkab sharoitda tinchlikni asrashda har bir yurtdoshimizdan ogohlik, sergaklik, hushyorlik talab etiladi. Qolaversa, jamoat xavfsizligini ta'minlayotgan xodimlar fuqarolar o'rtasida kichik janjallar, tortishuvlar kelib chiqishining oldini olish borasida ham profilaktik tadbirlarni kuchaytirishgan. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qolingan Andijon shahridagi 4-son kasb-hunar maktabida yashil makon umummilliy loyihasi doirasida ko'chat ekish aksiyasi o'tkazildi. Bog' yaratib, avlodlarga go'zal tabiat qoldirish xayrli tashabbus ekanligini tushungan ko'ngillilar mazkur harakatga astoydil yeng shimarmoqdalar. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tashabbusi bilan tashkillashtirilgan tadbir katta hasharga aylanib ketdi. Andijon shahridagi 4-son kasb-hunar maktabi yerga nihol qadab, ko'ngli yashnovchi odamlarning harakatlari bilan kichik bog'ga aylandi. E'tiborlisi, hamjihatlikdagi tadbirda ta'lim muassasasi hududiga 200 tubdan ortiq mevali va manzarali daraxt ko'chatlari o'tkazildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi bilan hamkorlikda hududlarga ko'chatlar ekildi, o'quvchilar ishtirokida. Bu narsadan o'quvchilar o'zlariga juda ham katta ma'naviy oziq olishdi, vatanparvarlik ruhi yana ham kuchaydi desam mubolag'a bo'lmaydi. Har bir ko'chat ekilgan ko'chatni o'zlari parvarish qilishga ahd qilishdi. Shu bilan bir qatorda, chunki har bir o'quvchi o'zi mehnati bilan qilingan ishga mehr-muhabbati o'zgacha bo'ladi. Tadbir yangi Andijon shaharchasida ham davom ettirildi. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi uchun ajratilgan hududdan 4-son kasb-hunar maktabi uchun ham alohida maydon ajratilib, ko'ngilli o'quvchi yoshlar va ichki ishlar xodimlari tomonidan turli mevali, manzarali daraxtlar, ko'chatlari ekildi. Ko'chat ekkan insonda xayrli tashabbuslarga ergashish kayfiyati uyg'onishi bu bor gap. Tashkilotchilar ayni shuni maqsad qilishgandi. Yashil makon umumiylik doirasida bizning Andijon shahar 4-son kasb-hunar maktabining barcha o'quvchi yoshlari munosib ishtirok etdilar.
Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasiga yangi Andijon hududidan ajratilgan ekin maydoniga o'zimizning shaxsiy tashabbusimiz bilan turli xil mevali va manzarali ko'chatlar ekdik. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad ekologiyani va atrof muhitni himoya qilishga befarq emasligimizdan dalolat beradi. Shuningdek, boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan yoshlar o'rtasida kitobxonlik madaniyatini yuksaltirish, ularning huquqiy bilim saviyasini oshirish, jamiyatning axloqiy, ma'naviy tartib-intizomlariga rioya qilishlari borasida o'quvchilar bilan yaqindan suhbatlar olib borildi. Sport bilan mashg'ul bo'lish xodimni jismonan va aqlan chiniqtirsa, murakkab vaziyatlarda aniq va tezkor qarorlar qabul qilishga ham o'rgatadi. Aynan shu maqsadni ko'zlab Andijon viloyati ichki ishlar organlarining yosh xodimlari o'rtasida sportning shaxmat turi bo'yicha musobaqa tashkil etildi. Hozir shu haqida. Shaxmat shashkaning intellektuallik darajasini oshirishini yaxshi tushungan tashkilotchilarning tashabbuslari yosh xodimlarni juda qiziqtirib qo'ydi. Chunki mantiq, tafakkur shashka bilan o'sishi bu bor gap. Qolaversa, ishdan bo'sh vaqtlarda o'tkaziladigan musobaqalar jamoalarda hamjihatlikni yanada mustahkamlaydi. O'zbekiston Respublikasi Yoshlar Ittifoqi Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlang'ich tashkiloti tomonidan 2024-yilda amalga oshiriladigan chora-tadbirlar dasturi ijrosiga qaratilgan tadbirlar xodimlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini yuksaltirmoqda. O'tkazilgan musobaqa natijasiga ko'ra, Xonobod shahar ichki ishlar bo'limi kadrlar bilan ta'minlash guruhi katta inspektori leytenant Abdufattohov Javohirbek Zokirjon o'g'li 3-o'rinni, Jaloqudug tumani ichki ishlar bo'limi jamoat xavfsizligi xizmati huquqbuzarliklar profilaktikasi bo'linmasi profilaktika inspektori leytenant Mahmudov Mirjalol Moydinjon o'g'li 2-o'rinni, Bo'ston tumani ichki ishlar bo'limi ekspert kriminalistika guruhi katta eksperti katta leytenant Abdurahmonov Muhammad İbrahim oğlu ise faxrli 1-o'rinni egalladi. G'olib va sovrindorlar viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Mana bugun sportning shaxmat turi bo'yicha yosh xodimlar o'rtasida musobaqa bo'lib o'tdi. Mazkur musobaqada ishtirok etib sovrindor bo'ldim. Bunday musobaqalar yosh xodimlarga mantiqiy fikrlashni, dunyoqarashni yanada shakllantirishga hamda o'zaro do'stlikni mustahkamlashga xizmat qiladi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tashkiliy boshqarma, tezkor boshqaruv markazi, navbatchilik qismi va uning quyi tizimlarida xizmat olib borayotgan xodimlar uchun navbatdagi o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Tafsilotlar navbatdagi lavhamizda. Jinoyatlar, huquqbuzarliklar va boshqa hodisalar to'g'risidagi ariza, xabar va boshqa ma'lumotlarni qabul qilish va ro'yxatga olish, o'z vaqtida tegishli chora-tadbirlar belgilashda ichki ishlar organlari navbatchilik qismlari faoliyatini takomillashtirish maqsadida tasdiqlangan reja dasturiga asosan joriy yilning 3-aprel kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi tashkiliy boshqarma, tezkor boshqaruv markazi, navbatchilik qismi va uning quyi tizimlarida xizmat olib borayotgan xodimlarga hamda tashkiliy bo'linma bo'lim boshliqlari uchun navbatdagi o'quv mashg'uloti o'tkazildi. Tashkil etilgan o'quv mashg'ulotida ishtirokchilarga O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli buyruqlarining mazmun mohiyatlari, ularda belgilangan vazifa va majburiyatlar yanada chuqurroq tarzda tushuntirib o'tildi. Shuningdek, tezkor boshqaruv markazi navbatchilik qismi xodimlari tomonidan joriy yilning o'tgan 1-choragi davomida amalga oshirilgan ishlar, yo'l qo'yilgan kamchiliklar hamda kelgusidagi chora-tadbirlar tashkiliy boshqarma boshlig'ining 1-o'rinbosari, tezkor boshqaruv markazi boshlig'i mayor Avazbek Jabbarov tomonidan tanqidiy muhokama etildi. Bundan tashqari jismoniy va jangovar tayyorgarlik bo'limi tomonidan navbatchilik qismi xodimlarining xizmat faoliyati davomida jangovar shayligini oshirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2017-yil 15-mart kungi ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan jismoniy kuch ishlatish, maxsus vositalarni va o'qotar qurolni qo'llash tartibi bo'yicha tushunchalar berib o'tildi. Shu bilan birga tezkor boshqaruv markazi 102 tizim orqali tushayotgan xabarlar bo'yicha navbatchilik qismida xizmat olib borayotgan xodimlar tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar ham tanqidiy ko'rib chiqildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat soati bo'lib o'tdi. Hozirgi namoyish etiladigan lavhada tadbir tafsilotlari bilan yaqindan tanishasiz.
Bo'lib o'tgan ma'naviyat va ma'rifat soati darsi avvalida shaxsiy tarkib tomonidan davlatimiz madhiyasi yangradi. Shundan so'ng Andijon Davlat Universiteti Milliy g'oya huquq ta'lim kafedrasi o'qituvchisi Abdurasul Mamatqulovning Amur Temur ma'naviyat va ma'rifat xomisi mavzusidagi ma'ruzasi tinglandi. Unda Sohibqiron Amur Temurning buyuk sarkarda, ulug' davlat arbobi bo'lishi bilan birga zamonasining benazir dahosi, ulkan qobiliyat va iste'dod egasi hamda ilm, fan va madaniyatning xomisi bo'lganligi to'g'risida aniq misollar yordamida ma'lumotlar yetkazildi. Shuningdek, Salomatlik va strategiyani rivojlantirish institutining bo'lim mudiri, oliy toifalik shifokor Ahmadjon G'aniyev tomonidan shaxsiy tarkibga salomatlik ovqatlanish qoidalari to'g'risida tushunchalar berilib, sog'lom ovqatlanishga rioya qilish, unga amal qilmaslikning inson organizmiga salbiy ta'sirlari bo'yicha ham atroflicha ma'lumotlar berildi. Bundan tashqari, tashkiliy boshqarma boshlig'i podpolkovnik Sherzodbek Soyipov tomonidan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining 2017-yil 15-martdagi ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan jismoniy kuch ishlatish, maxsus vositalarni va o'qotar qurolni qo'llash tartibi to'g'risidagi yo'riqnomani tasdiqlash haqidagi 55-son buyrug'ining mazmun-mohiyati shaxsiy tarkib e'tiboriga atroflicha yetkazildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan Ichki ishlar vazirligining tegishli ko'rsatmalari shaxsiy tarkibga o'qib eshittirilib, xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish yuzasidan topshiriqlar yetkazildi. Ma'rifat soati so'ngidan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli buyrug'i bilan yangi lavozimga tayinlangan bir guruh xodimlar shaxsiy tarkibga tanishtirilib, xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahliliy ko'rsatuvi namoyish etildi. Yo'l qoidalarini buzish oqibatida yo'lning qarama-qarshi yo'nalishda harakatlangan Cobalt Damas bilan to'qnashdi. Hozirgi lahzada ushbu yo'l transport hodisasi to'g'risida so'z boradi. Shu o'rinda barcha yo'l harakati ishtirokchilaridan amaldagi yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz. Shu yilning 4-aprel kuni soat 15:30larda Xo'jaobod tumani mustaqillikning 27-yilligi mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tgan Andijon O'sh avtomobil yo'lida 2002-yilda tug'ilgan haydovchi Cobalt rusumli avtomashinasini boshqarib ketayotib, quvib o'tish qoidasini buzib, yo'lning qarama-qarshi tomoniga o'tgan vaqtida o'z yo'nalishida qarshisidan kelayotgan 1991-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvida bo'lgan Damas avtomashinasi bilan to'qnashib, yo'l transport hodisasini sodir qilgan. Damas avtomashinasi to'qnashuvi natijasida boshqaruvni yo'qotgan va o'zi bilan bir yo'nalishda yonma-yon kelayotgan yana bir fuqaro boshqaruvidagi Moskvich avtomashinasiga borib urilgan. Ushbu yo'l transport hodisasida Cobalt hamda Damas rusumli transport vositalarining haydovchilari turli darajadagi tan jarohatlari bilan shahar shoshilinch tez tibbiy yordamiga yotqiziladi. Bu joyda ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan har ikkala haydovchi vafot etgan. Bundan tashqari Damas rusumli transport vositasida yo'lovchi sifatida kelayotgan 1990-yilda tug'ilgan fuqaro olgan tan jarohatlari bilan shifoxonaga murojaat qilgan. Mazkur holat yuzasidan Xo'jaobod tumani ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasi xodimlari tomonidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Birgina haydovchining yo'l qoidalariga amal qilmaganligi, shoshma-shosharligi natijasida voqea sababchisi ham, o'z yo'lida harakatlanayotgan transport boshqaruvchisi ham vafot etgan. Shu o'rinda haydovchilarga yo'l qoidasi umr foydasi ekanligini yana bir bor eslatgan bo'lar edik. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ogohlantiradi. Hurmatli fuqarolar, yangi firibgarlik turidan ogoh bo'ling. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi ogohlantiradi. Agar sizga notanish raqamdan qo'ng'iroq qilishib, o'zini Toshkent shahri yoki boshqa viloyatda ishlovchi ichki ishlar organlari xodimi deb tanishtirgan holda yaqin qarindoshingiz yoki tanishingizni ismini aytib, uni yo'l transport hodisasi yoxud boshqa turdagi jinoyat sodir etganligini hamda ushbu holatni ijobiy hal etish uchun katta miqdordagi pul mablag'larini talab qilishsa, aslo siz bu aldovlarga uchmang. Siz va yaqinlaringizga shu kabi qo'ng'iroqlar bo'lsa, zudlik bilan 102 raqamiga yoki yaqin oradagi ichki ishlar bo'limlariga murojaat qilishingizni so'raymiz. Hurmatli fuqarolar, yangi firibgarlik turidan ogoh bo'ling. Andijon viloyatining Qo'rg'ontepa tumani Yuksalish mahalla fuqarolari yig'ini Taraqqiyot ko'chasi birinchi uyda yashovchi 2009-yilda tug'ilgan Shuhrat va Umida Rustamjon qizi qidirilmoqda.
Shu va boshqa bedarak yo'qolib qidirilayotgan shaxslarning topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Shuhrat va Umida Rustamjon qizi shu yilning 16-mart kuni soat 9:00larda Qo'rg'ontepa tumani Navroz mahalla fuqarolar yig'ini Zarabot ko'chasi 273-uyda yashovchi katta buvisi Sarimsoqova To'xtaxonning yashash xonadonidan chiqib ketib qaytib kelmasdan bedarak yo'qolgan. Qidirilayotgan shaxs to'g'risida birorta ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch telefoniga yoki Qo'rg'ontepa tumani ichki ishlar bo'limining 74-223-1202 90-142-59-19, 93-584-82-02 telefon raqamlariga xabar berishlari so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Shuhrat va Umida Rustamjon qizining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. 2024-yil 16-mart kuni nevaramiz Shuhrat va Umida xon uydan chiqib ketib bedarak yo'qoldi. Shu kundan beri izlanyapmiz, istayapmiz, hamma istayapti. Allah razı olsun hammalardan, isteyenlerden. Şu Ruzayı Ramazan günlerinde yürgen bilgeler olsa, şu işançı numarlarına telefon kılıyorlar, iltimas, yardım kılıyorlar. Sizler de iltimas kılıp kalamız. Ümidi Han, sizi görüyorken bu siz, biz rahat ülke kaydık, sizi çünkü hemen yaş görmemiz. İltimas sizden, biz rahat geliyor ülke. Diqqat qidiruv. Andijon tumani Bekobod mahalla fuqarolar yig'ini To'qmoq ko'chasi 3-uyda yashovchi 1954-yilda tug'ilgan Tojiyev Zokirjon Usubjonovich joriy yilning 13-fevral kuni soat tonggi 6:00 atrofida yashash xonadonidan ishga borib kelaman deb chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lganlardan zudlik bilan 102 ishonch raqamiga yoki Andijon tumani ichki ishlar bo'limining 74-299-1931, 99-008-33-37, 93-554-69-64, 88-988-70-77, 90-333-09-55 telefon raqamlariga xabar berishingiz so'raladi. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Tojiyev Zokirjon Usubjonovichning topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Adam 2024-yil 13-fevral kuni noma'lum joyga chiqib ketgan. Onam, opam, akam, sizi dada sog'indi. Ko'rib turgan bo'lsangiz, sizi yaqin odamlar ko'rgan bo'lsa, sizi uyga kelishingizni so'raymiz, iltimos qilib. Andijon viloyatining Xo'jaobod tumani Uchko'cha mahalla fuqarolari yig'ini G'ayrat ko'chasi 40-uyda yashovchi 2010-yilda tug'ilgan Abdumuxtarov Shoyatbek Kozimjon o'g'li joriy yilning 26-fevral kuni yashash xonadonidan noma'lum sabablarga ko'ra chiqib ketib, qaytib kelmasdan bedarak yo'qolganligi uchun qidirilmoqda. Ushbu bedarak yo'qolgan shaxs to'g'risida biror ma'lumotga ega bo'lgan fuqarolardan zudlik bilan 102 yoki 74-741-1328, 88-907-01-11 telefon raqamlariga murojaat qilishlarini so'raymiz. Bedarak yo'qolib qidirilayotgan Abdumuxtarov Shoyatbek Kozimjon o'g'lining topilishida yaqinlariga ko'maklashaylik. Men Xo'jaberdiyevlar bizda. O'g'lim Abdumuxtarov Shoyatbek uydan bedarak chiqib ketdi 26-fevral kuni. Shundan beri yo'q bolam. Bolam qayt uyga. Juda sog'indik bolam. Hech kim senga indamaydi. Uyga kel bolam, sog'indik seni. Yordam beringlar, izlab topishga yordam beringlar. Andijon IB hafta ichida ko'rsatuv orqali sizning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lganlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Namoyish etilayotgan jinoyat va hodisalar, profilaktik tadbirlar tafsilotlaridan ko'zlangan asosiy maqsad fuqarolarni hushyorlik va ogohlikka chaqirish hamda atrofimizda ro'y berayotgan holatlarga bee'tibor munosabatda bo'lmaslikka chorlashdir. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.